Assalomu alaykum. Agarda siz kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Unaqada biz boshladik. Do'stlar, bugungi video darsligim PUBG Mobile o'yiniga bag'ishlanadi, ya'ni PUBG Mobile o'yinini qotmaydigan qilib ishlatish. Buning uchun bizga mana bu programma kerak bo'ladi. Bu do'stlar, bu sinalgan usul. PUBG Mobile menda o'z shaxsan menda qotardi. Mana shu programma bilan PUBG o'ynaganimdan keyin, bu GFX Toll bu. Bu bilan o'ynaganimdan keyin o'zi absolyutli menda qotish to'xtadi. O'zim ham qo'yil qoldim. Bugun sizlarga ham shuni ulashishga qaror qildim. Xo'p, bu programmani Play Market'dan skachat qilib olsangiz bo'ladi. Play Market kiras. GFX Toll Pro deb yozsiz mana. Birinchi o'rinda chiqadi. GFX Toll Pro versiyasi. Kiramiz, ochamiz. Ruxsat bering albatta. PUBG Mobile o'yinida ko'pchilik nozir telefonni qotadi. Bu GFX Toll'lar, ko'p GFX Toll'lar bor. Ular ham o'sha PUBG'ni qotmaydigan qilsa qilishga yordam beradi, lekin bu GFX Toll juda ham ajoyib hisoblanadi. Xo'p, mana sizga kirganingizda xuddi shunaqa turadi. Menda ham xuddi shunaqa. Xo'p. Mana birinchidagi default grafikasini ekstra smooth'ga olib kelib qo'yamiz mana. Ekstra smooth qo'yamiz. Ya'ni ekstra smooth degani mana do'stlar, qarang. HD format, mana bu yerda HD format bor. Bu HD format juda ham chiroyli tiniq ko'rsatadi. HD R'da ham u o'ta tiniq, ya'ni 60 FPS gacha ham oboradi bu. 90 FPS ham bor buni. 60 FPS ga oboradi mana shu HD R. Mana bu sal pastlashib ketaversa, tepaga chiqib ketaversa, grafika sustlashib kamayib boraveradi. Mana ekstra smooth, biz eng oxirgi grafika qo'yamiz ekstra smoothga. Bu kamera bu turishsin, bunga tegishmang. Bunda birinchi global birinchisini tanlaysiz. Versiyasi agar siz reklama tushunamiz. Chiqamiz. Xo'p, mana siz Koreya o'ynasangiz, Vietnam, Beta Light o'ynasangiz, mana xohlaganingiz qo'yasiz. Mana shu, mana global. Xo'p, mana bu yerda Save and Game Settings. Bu degani siz mana shu GFX Toll yordamida siz PUBG'ga kirib, o'zi nastroykalaringizni to'g'irlab almashtirsangiz, bu saqlab qo'yadi. O'zgarib ketmaydi. Agar mana shu disable bilan kiraversangiz, to'g'irlagan nastroykalar yana asl holiga qaytib qolaveradi. Buni shuning uchun enable qilib qo'yamiz. Turaveradi bu. O frame rate bunga kirsak 60 FPS mana qilsangiz bo'ladi, 40 FPS, 30 FPS gacha qilsangiz bo'ladi. Biz 60 FPS ni tanlaymiz. Ya'ni nima uchun? Sizlarga yana aytib o'tib ketaman. Qarang, biz grafikani juda ham sustiga qo'ydik, lekin FPS ni yuqori qilib qo'ydik, 60 FPS. Mana MSA anti bu, xo'p, bunga tegimi MSA tursun defaultga color style. Xo'p, klassika qo'yamiz. Color style klassika tursun. Shadow quality sifati bu default ko'tarilsin va graphics API bunda open global EQ 0 da tursun bu. Open global EQ 0 va ptichkani bosamiz. Mana va play ni bosib PUBG ga kirib ketaverasiz. Hozir menda PUBG yo'q va men javob beraman. Albatta, sizda agar qotayotgan bo'lsa, bu programma orqali qotishdan to'xtaydi. 100% javob. Kirganingizdan so'ng, o'zi kirganingizdan so'ng o'sha grafik degan joyini klassikka o'tkazib qo'ying. Klassika tursin. Shu bilan bugungi videomiz tamom do'stlar. Aytgancha, programma ssilkasini opisaniyada qoldirib qo'yaman. Bemalol yuklab, skachat qilib olasiz. Agar
bir narsani aytib qo'ying. Agar sizda mana shu programma haqiqatan ishlasa, kommentariyaga shunchaki yozib qo'ying. Mayli, men like bosmang yo boshqa narsa qilmang. Bu xohishingiz. Faqat kommentariyaga ishladi yo ishlamadi deb yozib qo'ying bo'ldi. Shu bilan videomiz tamom do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.